O'zbek san'ati yana bir og'ir jutolikka uchradi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, hozirroq podpisatsiya va like tugmasini bosib qo'ying. O'zbekiston san'at arbobi professor, teatr rejissyori, pedagog Jo'ra Mahmudov vafot etdi. Bu haqda Madaniyat vazirligi xabar qildi. Jo'ra Mahmudov faoliyati davomida Ona, Qiyomat qars, Insonlikka nomzod, Og'riq tishlar, Soxta oq suyak, Qayerdasan, Jon bolam Qirollar va boshqa spektakllarni sahnalashtirgan. Har bir spektaklim badiiy g'oyaviy yuksaligiga ta'sir kuchini oshirishda tasviriy musiqiy texnik vositalardan unumli foydalangan. Jo'ra Mahmudov Adolat kuni, Ostonlar, Sadoqat kabi sahna asarlari, Osmondan tanga yoqqan kun, Tomchi, Alpomish, Ikki voy va Besh voy kabi kichik tomoshabinlarga bag'ishlangan ertak pesalar ham yozgan. Biz ham jamoamiz nomidan oila a'zolari va yaqinlariga hamdardlik bildiramiz.